Baraka topkur. O'sha qo'shnilar bilan ham urushib yurmagin. Hali ko'chmasdan oldin domdan ko'chib ketmaylik. Harakat qilaman. U uchun uyda o'tirmasligim kerak. Ha, ketavering. Har doim ketgansiz-u. Kecha dadajoning Nozmani uyga borib keling deganlari esingdami? Ishqilib. Esimda yo'q. Qachon shunaqa dedilar? Hasad va ko'z tuyani qozonga, odamni qabrga tiqadi. Bugun ko'pchilikning turmushi mana shu ko'z va hasadning orqasidan buzilib ketyapti. Jizda rosa meni qarg'ayapsiz, a? Voy, qayerdan bildingiz? Qarashlaringizdan. Buni qarang-a, berkit olmayman-da. Kimnidir yoqtirmasam, darrov sezdirib qo'yaman, shunaqa qilib. Sizlar xotinlar erkaklarning pulini so'rishni yaxshi ko'rasizlar-da, to'g'rimi? Voy. O'sha pulni nima qilasiz? Menga ishlatmasangiz, odamzoddan hamma narsa qolib ketadi. Bu dunyoda yashab qolish kerak, boyim. Allo. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom qizim. Oyi, uyda hech kim yo'qmi? Boyadan beri eshikni taqillataman. Biz dadimlar ish bilan ko'chaga chiqib ketgan edik. Uyda hech kim yo'q. Qachon kelasizlar? Menimcha hali beri qaytmaymiz. Uzoqqa ketganmiz. Bizni kutmay qo'yaver. Dadamning mashinalari shu yerda turibdi-ku. Mashinani tashab ketgan edik. Menga qara qizim, senchi uyga ketaver. Bizni hali ishimiz ko'p. Yo'q, kutaman. Tezroq kelinglar. Voy, kech qaytamiz. O'zing ko'chada qolib ketasan, charchab qolasan. Nimaga ketib qolasizlar, oyijon? Bir og'iz aytib qo'ysangiz bo'ladi-yu. Keyingi safar ashna qilmaylar. Dadangga narsa kerak bo'lib qolganida shunga shoshilib chiqib ketdik. Ertagachi? Ertaga ham ishlari bor ekan. O'shanga ham vaqtli chiqib ketamiz. Kelishingdan avval telefon qilgin. Agar uyda bo'lsak, kelaverasan. Bo'lmasa ovora bo'lib yurma. Sen yaxshisi uyingga bor. Uylaringni yig'ishtir. Ovqatlaringni qil. Xo'p, oyi. O'zi bekor kelibman. Faqat xafa bo'lmagin. Boshqa ilojim ham yo'q-u. Bo'pti, yaxshi aylaninglar. Alisa. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Eshitaman, kim bu? Men qurilishdan qo'ng'iroq qilayotganman. Xo'p. Tinchlikmi? Tinchlik emas. G'aybulla aka yiqilib tushdilar. Nima? Ahvollari yaxshimi? Yaxshi emas. Tez yordam mashinasi kasalxonaga olib ketyapti. Nima bo'ldi o'zi? Yomon jarohat olmadimi? Menimcha jarohatlari og'ir. Qaysi shifoxonaga olib ketyapsizlar? Shu qurilishda yonidagi shifoxonaga. Yaxshi, nima kerak bo'lsa hammasini qilinglar. Men hozir yetib boraman. Xo'p bo'ladi. Falokat shu ham bormidi? Matlubaxon? Labbay. Matlubaxon. Bemorlar ro'yxatini xonamga olib kirib bering, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Opani, kibrlilarini qarang, yurishlarini qarang. Birinchidan, u siz rahbaringiz. Ikkinchidan, katta odamning ortidan
Bunaqa gapirish yaxshi emas. Opa, tinchlikmi? Yonlarini olib qopsiz? Yo, maoshingizni oshirib berdilarmi? Hech kim hech narsa qilgani yo'q. Shunchaki bu odamni bilmasdan ko'p g'iybatini qildik. Aslida o'ylab ko'rsam, unchalik yomon ayol emas ekan. Hayot, qiyinchiliklar uni shu ko'yga solib qo'ygan. Voy, bu hayotda kim qiynalmabdi? Hamma ham qiynaladi. Lekin ularni boshiga tushganlari hech kimni boshiga tushmasin. Tavba qildim. Nazo, mumkinmi? Ke. Yaxshimisan? Yaxshimisan? O'zing yaxshimisan? Ke. Sen aytganingdek chutki bo'lib keldim, qani? Yaxshi. Imijim yaxshi. Juda ham chiroyli. O'zgaribmanmi? Kela qol. Voy. Vau, xonang zo'r ekan-ku, ha? Yoqdimi? Ha. Men nima ish qilaman? Meni ham shunaqa xonam bormi? Shoshmay tur. Senga alohida topshirig'im bor. Ish qilib, puli yaxshimi? Voy. Nimaga kemasingdan pul so'raysan, a? Ha, endi men tekinga ishlamayman, bilasan-a? Bilaman. Bo'ldi. Avval seni cholni oldiga olib kiray, ishga joylay. Keyin maoshingni gaplashamiz. Kelishdik. Xo'p, qachon choling bilan uchrashtirasan? Hozir yonda odam bor chiqsin. Ungacha seni o'tiradigan xonani ko'rsataman. Yur. Voy. Ha, o'zi nima ish qilishim kerak? Bittasi rosa asabimga tegyapti. Shunga ko'z quloq bo'lib turasan. Chaqimchilikmi? Ha, uni eplayman, lekin bilasan-ku. Shuning uchun ham seni chaqirdim. Xonadoshingni har bir nafasini menga yetkazasan. Bo'ldi, roziman. Sumkani ol, ketdik. Yuraqa. Qara, lekin shunaqa bo'lsa xonam. Xo'p. Oo. Keling. Rahmat. Bugundan boshlab shu yerda ishlaysiz. Tushunmadim. Buyur meni xonim. Bu kishi ham shu xonada ishlaydilar. Unda menga boshqa xona bering. Afsuski, hozir ham xonalar band. Bular o'zi nima ish qiladilar? PR menejer. Birga ishlaysiz. Ismi Gula. Yaxshimisiz? Tanishganimdan xursandman. Men ham. O'ylaymanki, ahil, inoq bo'lib ishlaysizlar. Ha, menga ish o'rgatasiz-a? Gula. Bu kishi bir kun avval kelganlar. Sizga o'rgatadigan bilimlari ham, tajribalari ham yo'q. Buni ustiga ishga kayfiyat uchun keladilar. Unday bo'lsa, men o'zim sizga ish o'rgataman. Men ishni bilaman yaxshi. Bo'pti. Yaxshi ishlaylar. Kerak bo'lsa, chaqirarsiz. Meni joyim bumi? O'sha yer. Bu kim bo'ldi endi? Atayin meni yonimga joylashtirib ketdi.
Hoynahoy quloq bo'lsa kerak. Tushunmadim xullas. Menga nima? Qimmat butikdan kiyinarkan. O'ziga qaragan chiroyli qiz. Puli ko'pmi deyman? Kimnidir erkak xotini yoki erkak qizi bo'lsa kerak. Bir nima qilib gapga solishim kerak. Nima desam ekan? O'zga keldingizmi? Menga nima bo'ldi? Xo'sh. Qurilishda qattiq yiqilibsiz. Butun vujudim zirqirayapti. Suyak sinishi bor, qo'rg'angiz singan. Muhimi, tirik qoldingiz. Qaraganda suyak sinishi yaxshi emas deb eshitganman. Ehtiyot bo'lmaysizmi, amaki? Shuni aytadigan odam yo'q ekanda. Nima bo'ldi o'zi? Hech narsani eslay olmayman. Qoqilib ketdimmi? Yo. Hushimdan ketdimmi? Hech narsa esimda yo'q. Miya chayqalishi ham bor. Qo'lingizga ham jarohat yetgan. Shifokorlarga aytaman, og'riq qoldiradigan ko'l qilib qo'yishadi. Hozir qon bosimingizni o'lchaylik. Shunga qarab dori yozaman. Xo'p. Demak, tasodifiy sodir bo'lganding? Balki tasodifdir. Balki uyushtirilgandir. Bu yog'i faqat endi Allohga ayon. Avvalam qayerdadir ishlaganmisiz? Hech qayerda ishlamaganman. To'g'rirog'i, erim ishlatmagan. O'zingizchi? Menmi? Rosa ko'p joyda ishlaganman. Oxirgi ishim kosmetolog bo'lib ishlaganman. Kosmetolog qurilish firmasida nima qilyapti? Endi qayerdan pul kelsa, o'sha joyda men borman. Eringizchi? Erim tak-tugi bilan yo'q. Yaxshi, zeriktirmas ekansiz. Shunaqa endi. Endi bitta xonada ishlagandan keyin kulishib o'tiraylik. Hozir ozdiradigan ukollar chiqqan. Rosa reklama qilishyapti-yu. Shu rostdan ham ozdiradimi?
Ozdiradi faqat vaqtincha. Mana buni tiyish kerak. Bo'lmasa foydasi yo'q. To'g'ri aytasiz. Shirinlikni yaxshi ko'raman-da. O'sha ukol ishtahani bug'armish. Ha, bo'g'adi. O'zim sizga qilib qo'yaman. Nechta mijozlarimga qilganman. Ish qilib og'rimaydimi? Ha, endi qomat kerak bo'lgandan keyin chidaysizda yaxshi qiz. Unaqa og'riqlik emas. Ha, keyin yuzingizga ham ishlov berish kerak. Anchadan beri meza olmagansiz shekilli, a? Nima u meza? Voy. Rosa sodda ekansiz, a? Men sizni kalandamoq deb o'ylagandim. Ko'rinishim shunaqa. Hamma shunaqa deb o'ylaydi. Muolajani qayerda qilasiz? Uyingizga borib qilishim mumkin. Chunki klinikadan chiqib ketganman. Qani, u bu qilgan ishlaringizni bir ko'rsatingchi, ko'raychi. Xafa bo'lmang-ku. Hamma kosmetolog bo'lib ketgan. Hammaga ham yuzimni ishonib topshirmayman. Hozir men sizga ko'rsataman. Necha yillik tajribam bor, Salim? Hozir mana. Mana hozir. Mana profilim. Ko'ring. Tajribam bor. Ko'p klinikalarda ishlaganman. Voy, Nodira Xalilovna, yoningizga borayotgandim. Mana. Ro'yxatlarmi? Sizga yaxshi bir yangiligim bor. Nima ekan? Zulfiya bilan Rustam akam yarashib olishibdi. Buni yangilik desa bo'ladi. Juda xursandman. Men ham xursandman. Gaplarimiz ta'sir qildi-da. Shunaqaga o'xshaydi. Bir borib xabar olib kelsak bo'lar ekan-a? Yo'q, qo'ying. Men bormay qo'y qolay, meni ko'rsa asabi buziladi. Nimaga asabi buziladi, opa? Axir hammasini siz qildingiz-ku. Uzilgan rishtani bog'ladingiz. Unday bo'lsa, mayli. Ishlarni bitirib olaylik, keyin o'ylab ko'ramiz, xo'pmi? Mayli. Ofisimiz go'zali bilan darrov dugona bo'ldingmi? Kechki payt uyga ham boraman. Tinchlikmi? Yuziga parvarish kerak ekan. Keyin ozdiradigan ukol ham olar ekan. Xullas, boshini aylantirib qo'ydim. Seni uddalashingni bilardim. Ichiga kirib ol. Hamma sirini senga aytsin. O'zi maqsadim ham shu. Iloji bo'lsa, ishdan ketsin. Shuni ham o'yla. Cholni oldida o'ralashib qoldi. Asabimga tegib. Sen cholingni qizg'anyapsanmi? Zaril ketdim. Unda pulini qizg'anyapsan-a? Shunaqa. Tavba, seni eringni boshiga uradimi? O'zi ortidan chiroyli bir yigit yurar ekan-u. Bugun ham ishdan olib ketdi. Kamiga boyvachcha ekan. Seni eringni umuman qizig'i yo'q unga. Qizg'onmasang ham bo'ladi. Qiziq. Afzal bilarmikin-a? Xotinini orqasidan kimdir yurganini. Bilsa kerak. Afzal ham unaqa jinni emas.
o'zi javobini berib yuboribdi. Demak, biladi. Bularning hech qaysisi to'g'ri kelmaydi. Bularni hammasini boshqatdan tuzib, boshqatdan ko'rib chiqish kerak. Qani, nazokat botilimni. Ular dugonalari bilan ketgandilar. Meni tashlab qayoqqa ketadi? Chaqir, tez yetib kelsin. Xo'p bo'ladi. Yangi loyihalarni ham olib kelaymi? Nazokat kelsa birga ko'ramiz. Ammo hisob raqamga pul o'tkazish kerak. Nazokatxon kelsin, keyin o'tkazamiz deyapman. Nima? Opasiz hech narsa qila olmaymizmi? Yo'q. Baribir. U bir ko'rgani yaxshi. Men unga o'zimdan ham ko'proq ishonaman. Tushundingmi? U ham ko'zim, ham qulog'im. Buni esdan chiqarma. Bu deyman, rosa bog'lanib qopsiz-a? Opaga. Qaraganimda yonimda bo'ladi. Qaraydi, parvarish qiladi. Nimasi yo'qman? Ukam, meni undan boshqa hech kimim bo'lmasa. Qaraganda bu ayol qararmikin? Menimcha unday emas. Opaga siz kerak emassiz. Lekin bu gapni qanaqa qilib bu cholga aytaman? Ne qaqayib turibsan? Bor topga. Nazokatxonni. Xo'p bo'ladi. Imillama deyapman senga. Chaqo-chaqon qimilla. Lalay o'llaringga. Xullas, hamma umidim sendan. Uyga borib kel. Qanaqa joyda yashaydi? Kim bilan? Shart-sharoitini ko'rib kel. Bo'ldi. Boraman. Keyin meni pulimni qachon berasan? Kerak bo'lyapti. Kartangga tashlab qo'yaman, xavotir olma. Hozir tasha. Esingdan chiqib qoladi keyin. Bilasan-ku, tasha. Pas. Pul joningni olsin. Yuborib qo'ydim, tekshirib ol. Qani? Bo'ldi, ishga kirishaman. Alo. Opa ofisiga tez yetib kelarkansiz. Sodiq Turg'unovichisini so'rayapti. Voy. Hozirgina chiqib ketdim-ku. Ishlarim bor. Kelmasangiz bo'lmaydi. Loyihalarni ko'rib berishingiz kerak. Xo'p, hozir boraman. Tinchlikmi? Oy tavba. Chol mensiz nafas ham ololmaydi. Yaxshi-ku. Endi bu cholni o'ldirib qutulasan-da. Avval ishlarimni hammasini bajarib, pullarini olib, keyin. Hozircha vaqtli. Menga bundan tashqari uni ishini ham o'rganib olishim kerak. Chunki firmani yurgizish uchun tajriba kerak. Shunga shoshmasdan sekin-sekin sirlarini bilishim kerak. Keyin meni katta davralarga qo'shish kerak.
oddiy nazokatdan nazokat xonimga aylanaman. Balosan, Nazo. Bo'pti, men ketishim kerak. Yana cholni jazavasi tutib qolmasin. Mayli. Bir kun bizga ham omad kulib qolar. O'shanda sen bilan gaplashaman, dugonajon. G'aybilaga nima bo'ldi? Yo ko'z tegdimi? Tuppa zug yurgandingiz-ku. Gap ko'z tegishida emas, Afzalbek. Menimcha ular meni jazolamoqchi bo'lishdi. Kim sizni jazolaydi? Kim bo'lardi? Malikam. Ya'ni sizni Nazokatxon opangiz. Tushunmadim. U sizni nimaga jazolaydi? Chunki men u haqda juda ko'p narsani bilaman. Gullab qo'yishim mumkin. Xo'p, lekin ular bizni qurilishda bu ishni qanaqa qilib amalga oshirishdi? Kecha uni laychasini qurilishda ko'rganday bo'ldim. Laychasi? Ha. Hozirgi kunda pulga har qanaqa odam sotib olsa bo'ladi. Bu gapingizga qo'shilaman. Sotilmaydigan odamni o'zi qolmagan. Bu yaramas xotinni qo'lidan hamma narsa keladi. O'zi ham ilonni yog'ini yalagan ayol ekan. Ha, Shundoq Sodiqboyga bas kelyapti. Shaytonni tilini juda yaxshi tushunadi Afzalbek. Mayli, ko'ramiz qani. Qayergacha borishar ekan. Meni bu ahvolga tushganim yomon bo'ldi-da. G'aybulla aka, muhimi soppa-sog'siz. Jon omon bo'lsa bo'ldi. Ular meni jim qilish uchun qo'rqitib qo'ymoqchi bo'lishdi xolos. Mayli aka, bu yog'iga ehtiyot bo'laverasiz. Men-ku ehtiyot bo'laman. Lekin tanganing ikkinchi tomoni bor. Bu hujum menga emas, aynan sizga uyushtirilgan. Ular asosiy nishoni sizsiz. Ular menga ziyon yetkazib, sizni yakka o'zingizni qoldirishmoqchi. Shuning uchun siz ham o'zingizga ehtiyot bo'ling. Shaxmat tilida aytadigan bo'lsak, biz ham shoh va mot qilishni bilamiz. Endi orqaga qaytish yo'q. O'zlari olovni yoqib qo'ydi. Mumkinmi? Keling, Banu. Voy, tinchlikmi? Maziz bo'lmayaptimi? Yaxshi. Shunchaki sizni o'ylab yotibman. Siz yoqtirgan choyni damladim. Xonim, bu qayerlarda yuribsiz? Siz men uchun xavos, shuni bilasizmi? Banu, siz menga nafas yetishmaydi, havo yetishmaydi. Siz xonangizda o'tiravering. Hamma havo ko'chada. Ko'chaga chiqsangiz his qilgan bo'lardingiz. Doim yonimda yuring. Sizni loyihadan bir ko'rib chiqing deb chaqirtirgandim. Aslida
shu loyihalar sizni charchatib qo'yapti. Biz hozir havosi yo'q ofisda emas, dengiz bo'yida maza qilib yotishimiz kerak. Mayli. Dam olishga ulguramiz. Hozir pul ishlash kerak, pul. Tavba. Pul deb odamzod o'lib ketadi. O'zimiz uchun ham yashaylik. Meni hamma ishlarimni qo'limda oladigan ishonchli odam kerak. Tushuntira oldimmi? Mayli. Uni ham qidirib ko'ramiz. Aytgancha, PR bo'limiga bir qizni ishga oldim. Dushmanimizni xotiniga ko'z quloq bo'lib turadi. Ham ishlaydi. O'zichi Bonu. Sizdan boshqa bu kompaniyani hech kimga keragi yo'q. Men uchun bilaman, jon kuydirasiz jonim. O'zim uchun ham. Axir sizni pulingiz meni pulim. To'g'ri. Bugun bir joyga boramiz. Qayerga? Bir katta tanishim ziyofat beryapti. Rossiyadan kelgan millioner. O'zbekistonda biznes ochmoqchi. Shunga kechki ovqatga chaqiryapti. Yaxshi. Bajon dil boraman. Menga bunaqa ziyofatlar yoqadi. Tayyorgarligingizni ko'ring. Meni gulimmi? Bari ko'rib qo'ysan. Yura qol qizim. Qayerlarda yuribsan ha? Ha, ishlarim bordi oyi. Ishlarni bitirib keldim. Makler bilan gaplashdim. Voy, kelarkanmi? Ha, kelarkan. Lekin sotib berayotganiga katta pul so'radi. Mayli qizim, olsin. Bu yerdan tezroq ketishimiz kerak. Nimagadir yuragim g'ashdi. Nazokatni ham oldiga borib keldim. Voy, kasalxonadan darrov chiqdimi? Ha, chiqibdi. Tavba. Bu erini qachongacha aldab yurmoqchi? Bilmadim. Vaqti borida ayt unga. Qochib qolsin. Erini g'azabiga yana duchor bo'lib o'tirmasin. Yo'q, aytmayman oyi. O'zi aqlli ayol. Sodiqboyni maymunday o'ynatyapti. Men 35 yil yashab ko'rmagan muhabbatni ko'ryapti. Har kuni gul ko'tarib kelarmish. Voy tavba. Nimani istasa o'shani muhayyo qilarmish. Xullas oyi, bir ayolga qanday e'tibor kerak bo'ladigan bo'lsa, Sodiqboy hammasini nazokatga beryapti. Balki aldayotgandir. Nazokating ayyor. Men o'z ko'zlarim bilan ko'rdim oyi. Shu yoshga kirib haqiqatni angladim. Erkaklarga aqlli, odobli, to'g'ri so'z, kamsuqum ayollar emas. Ayyor, qo'l bilan emas, til bilan ish bitiradigan ayollar kerak ekan. Bularga rostdan ko'ra yolg'on gapirsang ishonishar ekan. Men shu ishlarni qila olmadim.
u esa qilyapti. Unaqa dema bolam. Sodiqboy o'zi shunaqa ayyor. O'ziga o'xshagan xotin keldi. Nima bo'lsa ham ular baxtli oila. Qo'sha qarisin. Ilohim aytganing kelsin. Tavba. Boyim, Labbay. men unda uyga bora qolay. Kechki ziyofat uchun tayyorgarlik ko'rishim kerak. Mayli, boring. Choyni damlab qo'ydim. Buni ichib, jim o'tiring deyapsiz-da? Yo'q. O'zingiz aytdingiz. Shunga pardoz-andoz qilib chiroyli bo'lib boraman. Mayli, yaxshi boring. Kechqurun uyga borib, sizni olib ketaman. Xo'p bo'ladi. Yaxshi boring-a. Yaxshi o'tiring. Borgan sari enagaga aylanib boryapman. Odam qaraganda yosh bolaga aylanib qoladi deb shunga aytishar-kanda. Dunyodagi eng qimmat enaga men bo'lsam kerak. Muhimi pulim bor, hech nimaga muhtoj emasman. Yaqinda mana shularni hammasi menga qoladi. Sevgi farishtasidan katta biznes lediga aylanaman. Bu xodimlarni hammasi menga kelib salom berishadi. Pa. Kiring. Rasul Rahmonovich, assalomu alaykum. Uzr endi. Va alaykum assalom. Navbatga yozilmasdan kiraverdik. Ke, o'tir. Tinchlikmi? Tinchlik. Sizga issiqqina ovqat olib keldim-da. Nima ovqat? O'z qo'llarimni o'ynatib, osh pishirib keldim. Uyda bir o'zim zerikdim. Boshqa nima ham qilardim? Bilasiz-ku, u bu narsa pishirishni yaxshi ko'raman. Shu uchun osh pishirib sizga olib keldim. Yaxshi qilibsan, qorning ochgandi. Bilibsan-da. Yoshligimda ovqatlanishga vaqtim bo'lardi, lekin pulim bo'lmasdi. Hozir esa pulim bor, lekin vaqtim yo'q. Bilaman. Ishingiz ko'p, ovqatlanmagansiz deb o'yladim. Vaqtingiz yo'qligini bildim. Baribir ovqatlanmagansiz deb ovqat olib keldim. Shunaqa ishimiz ko'p-da. Oling. Bosh ko'tarishga vaqtim yo'q. Qani? Rahmat. Qani oling-chi. Bunaqada sen meni semirtirib yuborasan-ku? Dumbalar bilan, ha? Diyetadamiz-ku. Sodiq Turg'unovich, Ke Jahongir. chaqirtirgan ekansiz. Nima? Menga qara, ko'chada uylarim bor. Darxonda katta uyim bor edi. Yakka saroyda ham. O'shalarni ijara pulini oshirish kerak. Hali ham esini ortda qolib ketgan. Xo'p, Sen borib xabar olasan.
Avval bu ishlar bilan Sanjar shug'ullangan edi. U ketib, hammasi qolib ketdi. Uylarni ro'yxati bormi? Bor. 2-3 oylik ijara pullari yig'ilib yotibdi. Shularni yig'ib kelsang, nazokat bonuga bundoq sovg'a olardik. Sodiq Turg'unovich, yaqinda mashina olib berdingiz. Yana sovg'a deyapsiz. Meni ishlarimga burningni tiqmagin. Sen aytilgan vazifani bajar. Bor, tushundingmi? Bor. Bilib ishingni qillaring. Xo'p. O'g'lingiz qani? Uyga ketdi. Ko'lin 10 marta qo'ng'iroq qildi. Shirin chiqibdi oshing. Rahmat senga. Bilasiz-ku, hech kim mendaqa oshni pishira olmaydi. To'ppa-to'g'ri. Osh pishirdim, lekin o'zim yemadim. Tomog'imdan o'tmadi. Siz bilan yegim keldi. Rahmat. Osh bo'lsin. Rasul aka. Hmm? Aytuvdim-ku, ishlamoqchiman deb. Kichkinagina sex ochib bering. Shirinliklar pishirardim, ovqatlar pishirardim. O'zi ishlab turgan bir joy bor edi. O'shani bir ko'rsam bo'lardi. Men ishlataman. Uyda bekor o'tiribman-ku. Lekin aytib qo'yay. Senga katta qilib, zo'r, bahaybat qilib ochib bera olmayman. Hozircha unga pul yo'q. Siz kichkina qilib ochib bering, o'zim katta qilib olaman. Doim menga kelganda pul yo'q deysiz-a? Hozir so'rab ko'ramiz. U joy turibdimi, yo'qmi hali? Har tugur qo'lingdan nimadir kelar ekan-a? Oyi, meni hali bilmas ekansiz. Pulni bersiz, qorni ham yondirib kelaman. Pul bilan taglayingni ko'tarishganmi? Siz o'g'lingizman, oyi. Bo'pti. Bemordan xabar olib chiqay. Kasal ko'rish savob deyishadi. Ha, qo'ymaysiz. Bundan buyon haddini bilib yuradi. Men bilan o'ynashmasdan. To'ppa-to'g'ri. Bo'pti. Kim bor? Kimdir bormi? Kim bor? Qarab olinglar. Qarachi. Kim kelgan bo'lishi mumkin? Kim biladi? Qarachi. Tushunmadim. Kim bor? Kimdir bormi? Oyi. Sodiqboyni xizmatchisi kelibdi. Voy. Aytdim senga. Keladi deb. Endi nima qilamiz? Hujjatlarni ko'rsataymi tushib? Yo'q, unaqa qilma. Voy. Eling bilib qolsa-ya, Xudo asrasin. Rosa janjal qiladi. Hoy. Kim bor? Meni eshityapsizlarmi? Darvoza ochiq bo'lsa, berkinib turgandan foyda yo'q. Menga qara. Qo'yur. Chaqirib ketadi. Biz indamaylik. Eshik ochiq. Demak, ichkarida kimdir bor. U biz ekanligimizni bilmaydi. Ijarachi deb o'ylaydi. Ijarani haqqini baribir olaman. Kimdir bormi? Chiqasizlarmi yo'qmi? Aytib qo'yay.
Hozir chiqmasanglar, ertaga militsiya bilan kelaman. Ijara pulini ertagacha to'g'rilab qo'yinglar. Eshitmadi shekilli. Senga aytdim-ku qizim, ketadi deb. Xudoyim-ey, menga qara bolam. Tezroq uyini sotishimiz kerak. Kimga? Qurilishda yiqilib, hushingizdan ketibsiz deb eshitdim. Laychalarni jo'natibsiz. Qopib ketishdi. Farhod aka, o'zi hayot qiyin. Yashash stress. Siz ham meni qiynamang, iltimos. Mazza qilib yashasak-chi. Nomini nima qo'yamiz? Noodatiy ism qo'yish kerak. Rasul Sohiymi? O'zingizni tiqishingiz shart-a? Dildoraxon bormi-la? Chiqib ketuvdi, hozir kelib qoladi. Kutib turaman unda pastda. Kiravering siz, hozir keladi. Tagi baquvvatmi deyman-a? O'sha uchun kekkayib yurar-kanda bu Dildora. Kasaldan xabar olish savob deb yetib keldim. To'g'rirog'i ogohlantirgani keldim.